Shahzodam, Kinchabini sizda gaplari bor ekan. O'zimiz gaplashib olamiz. Xo'p, bo'ladi. Nima bo'libdi? Nimaga qovog'ingni olding? Baliq sezon boshlandi. Sojidani eri baliqqa olib boribdi. Onasini emsun, biz ham boramiz o'sha baliqqa. Quruq qo'yib ketmaymiz. To'y kunincha sanga sazan balig'i beraman. Qaynonomlarga ilon baliq. Qaynonangiz baliq yesa qiltanog'i tiqilib qoladi. Biz tixa yashaylik desangiz, mening onamga buxariskiy baliq olib berasiz. Bo'ldi. Biz tixa yashasa bo'ldi, qancha buxariskiy bo'lsa ham beraman.